Şu talabalıkta Germaniyada okuyan talabalar hakkında küçük neyse bir kitapça okup aldım. Bu kitap var yok 70 nuskada çap edilgen. Üniversite kütüphanasında okudum. Uşa kahraman talabalar, millet için vefat etken, hiç kim bilmeydi bunlar. Orta ne yapmadım. Ne kadar vatan için ölüp gitsen, lakin seni hiç kim islamasın. Etrafımda fakat belgeler okulaydıken bağlılar. Hürrek atadı, okuşkalak. Lakin kimdir ulardı tanıtış gerek ki degen savolni qo'ydim birinchi navbatda. Shunchaki tarixda ham yozdim keman. Bizda bugun tarix asarlar ko'p. Men shunchaki tarixni ham yozib emas, balki bugun zamon bilan bog'lashni mana bu yoshlar, bugun atrofimdagi yoshlar bilan o'sha 100 yil oldin Germaniyada o'qib vatan yo'lida halok bo'lgan, o'ldirib yuborilgan talabalarni qiyoslashni o'yladim va mana shu ularni yoza boshladim. Arxiv hujjatlarida o'tirdim, ma'lumotlar qidirdim. Qadog'on qurbonlari muzeyida bo'ldim, ustozlar bilan gaplashdim. 4 yilga yaqin vaqt ketdi birinchi kitobim chop etilgan. Ichimda menga savol bo'ldi, bu kitob kimga kerak o'zi? Kim o'qiydi? Shunaqa savollar ko'p bo'lgan. Qarshisida nashr chiqararmikan? Bunda jiddiy gaplar bor. Qanchalik mehnat qilayotganingizni bilguvchi zot bor va qanchalik mehnat qilayotganingizga qarab mukofot bor. Men shunga amin bo'ldim. 4 yil juda qattiq mehnat qildim. Pulsizlik, qiyinchilik yo'qotishlar ko'p bo'ldi. Lekin 4 yil o'tgandan so'ng kitobni bironta nashriyotga men qarang deb olib borib yurmadim. O'sha yozib tugatdim deyishim bilan bu kitobga taklif tushdi. Post qo'ydim. Shu post tagida juda boyagi qiziqish paydo bo'lib, qani o'qiyliqchi bu yosh bola qanday roman yozibdi degan savollar bo'ldi. Asahi Books kitob nashriyotiga berdim. Endi berdim, hali ularga ma'qul bo'ladimi yo'qmi bilmadim. Pul tikatdi. Ferzakaning o'zi o'sha Facebookda kommentariyada yozgan, biz o'qib ko'raylikchi, agar bizga ma'qul kelsa biz chiqaramiz degan ma'noda. Men faqat o'sha romanni yozib tugatdim deb yozib qo'yganman. Bir yarim oylardan o'tib javob keldi, biz chiqaramiz degan javob. Kitob chiqdi va kitob chiqayotganda o'sha Ferzakalar, Ferzakamda sherigi bor Eldor akalar menga aytdi, bu kitob chiqqandan keyin siz mashhur bo'lib ketasiz. Men aytdim, yo'q, qamalmasak bo'ldi dedim. Men chunki kitobda har xil erkin gaplar bor-da, o'sha nomi ham qo'rqmadi, bekor qo'yilmagan. Lekin haqiqatdan ular aytganday bo'ldi, kitobni xalq juda yaxshi qabul qildi. Va shunda meni ko'p fikrlarim o'zgardi. Bu xalqimiz ich-ichidan kitobxonlik yotishini bildim. Biz faqat taqdim qilishni bilishimiz kerak. Ularga kitobni ko'proq berishimiz kerak. Ularga yetkazishimiz kerakligini bildim. Viloyatlar kutubxonasiga boring, sog' odam kirmasdi. 5-4 ta kitob jinnilari o'tiradi, xolos. Bizda qancha kuchli yozuvchilar bor, ularning qancha asarlari bor. Shunda bildim, bu yo'q, biz xalqimiz o'qiydigan qatlami bor, kattagina qatlam, bu yoshlar orasida ham, kattalar orasida ham bor. Faqat biz ijod qilishimiz kerak. Menda endi kim o'qiydi degan savol yo'qoldi. Endi faqat nima yozaman, qanday yozaman degan savol qoldi. Lekin kim o'qiydi degan savol bilan ijod qilish qiyinroq.